السلام عليكم. احكي لك كابتن شكو الظاهر هنا والله يدولا بلا عمل عشان الله بيا حمد سنة ولا شكر ولا سن پیغمبر صلی الله علیه و سلم درو سلام راس من اکله خدا قدرت من üzümler üzümzor da yürüp ben üzümzor da hani üzümzor da hani akam uzla dehqonchilik mehnat qilib gap yo zo'r qarashar ekan omadlar berisin mabodo agar maqsadlaring akamga murojaat qilaverasiz mana üzümlar qaranglar chirimagan shunaqa chiroyli turibdi xudoning qudrati bilan mana qaranglar bir chiroyli üzümlar mana ona qarang bir chiroyli üzümlar birorta marosim parosim qilsalar ikkita talingan shunday olib turibdi shunday qo'yib qo'ysalar olma banan kiminlarni ustiga qo'yib shunday uzumni qo'yib qo'yasizlar sekin olaverasizlar ay mazza qilib allohga shukur husaynni ham ko'rsatib qo'yamiz husayn uzumlar ham bor mana husayn uzumlar ekan mana husaynlar bor omo husaynisi boshqacha ekan katta katta bo'lib chiqqan ekan barglari ham katta bahordan dehqonchilik qilib mehnat qilinadi dehqon dehqonchilik qilib mehnat qilib shunchalik qaragan odamga rahmat omadini bersin sog' bo'lsin dehqonni haqiqatda mehnatiga arzirgan dehqonchilik qilar ekansan alloh rozi bo'lsin gap so'z yo'q qarang akalar shunchalik uzumlarni mehnat qilib suvlar quyib ularga qarab parvarish qilib chumchuqlar yeb qo'ymasin qushlar yeb qo'ymasin deb shunchalik mehnat qilib qarabsiz alloh rozi bo'lsin kasbikoringizga umringizga rizqingizga alloh baraka bersin nima niyat qilganmisiz alloh taolo niyatlaringizga yetsin hech qachon oqibatimiz yo'qolmasin allohu akbar videolar muomalalar kitobini bir rahmat deb lak deb bosaveringlar